Ijrolarda eshitib tinglasangiz, juda maromiga yetkazib anglaysiz. Bugun biz mana shu mavzuda sizlarga fikr mulohazalar va chiroyli musiqiy ohanglar yo'llashga harakat qildik. Har bir xorazmlik san'atkor ustozlar qatnashgan davrada aytiladigan bittagina qo'shiq bor. Shu qo'shiq davrani ham, to'y bazmni ham yakunlagan. Bu qo'shiqning o'zi ham mavzuli qo'shiqlar, ya'ni to'y marosim qo'shiqlari qatoriga kirgan. Bu "Bigila betahsin xush keldingizlar" deb nomlangan. Bugun o'zlarining chiroyli ijodiy mulohazalar bilan qatnashgan hamma ustoz san'atkorlarga minnatdorchilik bildiramiz. U shu qo'shiq talqini bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Hamma yurtdoshlarimiz uylarida chiroyli tantanalar, bayramlar, bazmlar, to'ylar bo'lsin, san'atkorlar borib xizmat qilsin. Javob endi size aziz mehmonlar, javob endi size aziz mehmonlar. Begila betaqsir xush keldingizlar, begila betaqsir xush keldingizlar. Size fido bo'lg'ay bu shirin jonlar, size fido bo'lg'ay bu aziz jonlar. Ay, begila betaqsir xush keldingizlar, begila betaqsir xush keldingizlar. Meni bu so'zimni ham malol olmanglar, eğlenmanglar, uyqungizdan qolmanglar. Meni bu so'zimni ham malol olmanglar, eğlenmanglar, uyqungizdan qolmanglar. Uxlab qolib bozorga kecha qolmanglar. Ey, begila betaqsir xush keldingizlar. Mudam yaxshi niyat meni ko'nglimda, har kim sog' o'tirg'ay o'ylab uyinda. Mudam yaxshi niyat meni ko'nglimda, har kim sog' o'tirg'ay o'ylab uyinda. Mudama gel yemiz yaxshi kununda, mudama gel yemiz yaxshi kununda. Ey, begila betaqsir xush keldingizlar. Meni bu so'zimni qabul qilinglar, meni bu so'zimni qabul qilinglar. Hamdor bo'lsangizlar anglab bilinglar, fotiha o'qilgan so'ng darrov turinglar. Ey, begila betaqsir xush keldingizlar. Endi men so'zimni ayladim tamom, har kim sog' o'tirgan uyinda omon. So'rag'ini ayting duoyi salom, so'rag'ini ayting duoyi salom. Ey, begila betaqsir xush keldingizlar. Javob endi size aziz mehmonlar, begila betaqsir xush keldingizlar. Size fido bo'lg'ay bu aziz jonlar. Ey, begila betaqsir xush keldingizlar, begila betaqsir xush keldingizlar, begila betaqsir xush keldingizlar.